Assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Mana bizga bir elektromorovey kelgan. Bu elektromoroveyimizda reduktorni olib tashab, yorilib ketgan reduktor. Mana hozir ko'rsatib o'taman. Mana reduktor, mana qornida mana ko'rinib turgan bo'lsa, mana trasheniya bergan, qorni yorilgan mana. Ko'rinayotgan bo'lsa, reduktorning qorni yorilgan. Biz mana reduktorni yangi qo'yib berdik. Armada Motors reduktoridan 6 ta tishli, palovosi ham 6 ta tishli. O'ta baquvvat. Keyin buni tezligini ham oshirib berdik. Tabloda 65 ko'rsatadi, lekin 80 dan bo'ladi tezligi mana. Tezligi mana. Sanashni boshladi. Tabloda 65. Balonning tezligi o'ta kuchli mana. Balonning tezligi barcha kuchli. Tezligini kuchaytirib beradi. Tezlik o'ta yuqori. Kimga shunday sifatli xizmatlar kerak bo'ladigan bo'lsa, bemalol kelaverasizlar, aloqaga chiqaverasizlar. Qorong'ida ham mana o'zimda elektromoroveyim orasida ashna remont qildim. Bo'ldi, hozir mana xudo xolasa bitdi. Reduktorda moyi qoldi, shuni qo'yib qo'ysam bo'ldi hozir.